2, 1, 2. Ko'tar! Yugurayapsan. Без замах. Ko'rsatib. Вот, сразу, ikkita удар, сразу. Оп, сразу. Ha, ikkinchi qo'l. Tushunarlimi? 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 Mana ko'rsatib o'sha замах. Mana shu san urding. Вот, faqat. Вот. Faqat bitta удар emas. Mana. Вот, mana qarang. Ha, tushunarlimi? Теперь все. Shundan pasaydi, ha? Yanada pasaytirish allash maqsadida. Chunki qo'li char yuqorida buni. Tushuning? Hop. Ma. Tushundinglarmi? Qo'ling ko'tar. Yana qarang. Yaxshi, yana. Hop, hozir orqa davra tepdigi. Endi mana oldin davra. Yana. Hop, сразу, ketdi, hop. Kallaga. Kalla. Tushunarlimi? Ketdi, keyin ikkinchi qo'l. Сразу. Hop, mana, pam, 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 ketdi o'sha kallaga. Tushunarlimi? Qarang, mana urgan paytda ko'pchilik hop turadi. Shu vaqtda mana ishladik. Yurishni yirtilyapman. Hop, mana ikkinchi. Hop. Oyoqlar ilib qol chanchadan yotmaydi yana. Раз. Tushundingmi? Hop, hop. Bam. Tushundingmi? Ana. Hop, ketdi. Вот. Сразу вот так. Ham urish kerak aslida, tushunarli. Mana bu. Hozir ozgina mana shu narsaga ishlaymiz. Вот, ozgina qo'l o'rgansin. Qarang, вот, 4-5 2 sekund pauza просто. Qarang, hop, tepaman deyman, сразу. Ichnisan, сразу. Uchta удар. Tushunarlimi? Вот, 4-5 сразу. Вот. Ha, 4-5 сразу. Hop. Так, keyin bu almashib qilamiz bunda, tushunarlimi? Almashib bo'lishi kerak. Вот, ko'tardingmi, сразу. Pam, pam, pam. Tushunarlimi? Qoringa, давай, ishlat. Ha. Вот, на, 4-5 сразу. Удар. Давай. Isbotini aytib beraman Bo'ldi. hozir qaysi chempionatda bo'lgan. Hop, ko'rsatdi. Bitta tiqib oladi. Hop, yana ikkinchi kezda. Tushundinglarmi? Вот, adman. Yana shu adman kelib faqat. Tushundinglar? Qaranglar, ha. Bu narsa просто boshlang'ich. Tushunarlimi? Yoki mana bitta urib, mana hozir Alisher aka ko'rsatdi-yu, tizza tiqasizlar yoki tepasizlar. Любой. Любой narsa qilsa bo'ladi. Ha. Boshda mana shu narsa o'rganib olish kerak. Tushunarlimi? Вот, mana turibmiz, сразу, оп, mana tepamiz deb. Уже qarang, ha, сразу уже kutadi, ko'rdinglarmi? Сразу baribir ko'zni aldash kerak, tushunarlimi? U bilib turgan bo'lsa ham baribir ko'pchilik aldanadi. Shu ko'zni aldash kerak обязательно. Tushunarlimi? Сразу оп katta, pam, pam, pam. Tushunarlimi? Teorisiy ham bo'lishi kerak-da. Xo'sh, bitta olganingiz normal, qara. Mana. Ruscha tarjimasiga tushunasanmi? Qara. Mana kelsa qara. Sekin ko'rdingmi? Tushundingmi? Просто отман yura? Juda ko'p отработка qilish kerak. Ko'p отработка qilsang, xohlasan, xohlamasang ishlayveradi. Hop. Tushundingmi?